anvar azimovni ikkinchi turmush bo'lganmi yosh borasida hech gapirgim kelmaydi hang kang bo'lish kerak men benovda qolib ketmayman Faqat og'ir ishlarni qilmasdim to'g'risini aytaman men hali asrashim kerak o'zimni siz ham onamni ichiga kirib borar ekansiz zato de yuboanmanda keyin shunda bir hafta efirdan chetlatilganman yillab salom berganman salomimga halig ham olmaganman bir tiyinga ilmaganman or mavzusi bu juda nozik mavzu san'atkorni <laughs> oilani qizini yaxshi ko'rganman juda rashikchisiz juda rashichiman rahmat qanday qilib siz ona haqida ona deb chiqishingiz mumkin taniqli edimdesam Assalomu alaykum yashin tv youtube kanalining aziz muxlislari bugungi mehmonimiz taniqli boshlovchi yaqin 20 yillik tajribaga ega bo'lgan va omon omon ko'rsatuvi shu bilan birgalikda my telekanalining jurnalisti anvar azimov assalomu alaykum anvar aka studiyamizga xush kelibsiz xush vaqt bo'ling o'tgan safar yashin tv ning mehmoni diktorlardan jamshid uzoqov bo'lganilar bu safar esa jurnalist va boshlovchi anvar aka anvar aka sizga bermoqchi bo'lgan savolim ko'p kuzatdim sizni lekin mm -hmm. siz haqingizdagi intervyularni topolmadim manimcha intervyu berishni xushlamaysiz to'g'ri intervyu berishdan e, ko'ra e, intervyu olish men uchun juda muhim va qiziqarliroq e, inson so'ralgan joyda aziz va qadrli deyishadi so'roqlab topib manga qo'ng'iroq qilganingizdan nihoyatda xursand bo'ldim lekin o'zimni qiziqarli e, ijodkor deb hisoblamayman okay. shuning uchun ham ko'p ham uncha intervyu bermayman Uh, bilmadim uh, odatda jurnalistlarni hammasi ham intervyu berishga qiziqavermaydigan ,ak, commercialize... mm turlari ham bor mana anvar akada shunaqa ekan anvar aka sizga bir hayotingizni boshidan savol javob qilsak chunki siz haqizdagi intervyular deyarli yo'q ekan albatta bular bu intervyu tomoshabinlar uchun juda ham qiziq siz qayerda tug'ilgansiz qachon oilangiz haqida tushunarli surxondaryo viloyati denov shahrida tug'ilganman bolaligimdan shu ijodga shu boshlovchilikka juda qiziqardim o'zimni o'zim televizorga <laughs> mixlanib qolib chiqqan o'sha efir olib borayotgan diktorlar ularni gapirishlari juda qiziq bo'lgan va sekin astalik bilan o'zim ham oynani oldida turib olib xuddi ko'rsatuv olib borayotgandek bu besh olti yosh chamasi shunaqa holat yuz bergan man uchun san'atkorlar qiziq bo'lmagan aynan diktorlar suxandonlar chiqqanda misol uchun mani eng yaxshi ko'rgan bolaligimdan o'zimni kumirim deb bilgan suxandonlar ular o'zbekiston xalq artisti mirzohid aka rahimov bo'lganlar qoraqoshli nima deydi ko'zoynanglar chiqardilar keyin o'zimni ustozim qarang alloh shular bilan ishlash baxtini nasib qildi nasibaxon maqsudova rahmatli ustozim o'sha assalom o'zbekiston tongi dasturini olib borardilar har doim ularni chiroyli e, ko'rsatuvini ko'rib xuddi man bilan muloqot qilayotgandek his qilardimda menga gapiryapti derdim mm. e, ularni tinglab eshitib ko'rib undan so'ng maktabga ketardim keyin rossiya e, televideniyasidan birinchi kanal boshlovchisi yekaterina andreyeva men uchun eng zo'r boshlovchi bo'lgan o'sha davrda ularni eshitardim endi yani bu yigirma hey, besh hey, yillar chamasi gap shu yigirma besh yillar bo'ldi shekilli ularni yaxshi ma'noda sevardim Mm, o'zizga ustoz deb bilgansiz jo'q endi ustoz deb bilmaganman de. yeah, de, uni lekin yoqardida ko'o'larb borishlari borishlarini время дasturini vaqt ko'rsatuvini olib borardi shunaqa yoqardi xudo xohlasa men ham shunaqa bo'lardim bilib bilmay demak niyat bo'lgan ekanda o'sha payt havas qilinsa <gülmelsa>, demak amalga oshadi ijobiy havas doim yaxshilikka bo'ladi albatta havas qilgan inson yetar murodga deydi shu havas havas bilan uh, harakat bilan mehnat bilan shu sohaga kirib keldik uh, ochig'ini aytaman yani, men taqdirimdan minnatdorman allohga hamisha hamdlar sanolar shukurlar aytamanki bir qishloq bir oddiy tumanni e, yigiti shuncha joydan kelib mana hmm. shu televizorda chiqishini o'zi bilmadim kim uchundir oddiy tuyulari lekin men uchun bir olam quvonch bir olam baxt va ollohdan so'raganimni olloh beryapti

menimcha boshlovchilarda ham xuddi shunaqa demak siz to'qsoninchi yillar borsiz a ha sal sal issiq issiq deydiyu demak hisobimda 30 dan oshgansiz endi yoshni menimcha hech ahamiyati yo'q endi nimaga deganingizda, chunki boya 20 yildan oshiq tajribaga egaman deganingiz uchun so'radim 20 yil emas ikki ming to'rtinchi yil radioga kelgan bo'lsam birinchi radiodan boshlagansizda a o'ha haqida gaprib bering ikki ming yil demak yoshlar radiosida e'lon ketdi boshlovchi bo'lmoqchimisiz marhamat o'payt, casting degan tushunchalar yo'q edi tanlov e'lon qilindi va men qo'limda e, boshpirtim bilan o'sha eskilar gapirgandek pasport bilan respublika radiosiga yo'l oldim e, ichimda ming hayajon e, o'ylov haligi hadik u payt o'qiyotgan bo'lgansiz o'qiyotgan birinchi kurs edim qoyil qayerda o'qiganiz hozirgi e, o'zbekiston davlat san'ati va madaniyat instituti u paytlar toshkent davlat san'ati instituti san'atshunoslik jurnalistika fakultetida demak yonayotgan paytlari bo'lganlarda birinchi kursdan borgan ha shunaqa romeo va julietta degan asarni o'qiyotgan paytim radiodan shunaqa e'lon ketdi xullas hmm. elon bordim men o'ylardim toshkentda e, tanishing bo'lishi şey e, kerak yoki puling bo'lishi kerak qanaqadir haligi tankang bo'lishi hmm. <coughs> <coughs> edi men lekin o'zimga juda bolaligimdan yuqori baho berardimbo'nz judayam judayam o'sha davrlarda ham men denoda qolib ketmayman men surxondaryoda emas men respublikani odamiman tepaga intilardimda unaqa og'ir ishlarni qilmasdim to'g'risini aytaman men hali asrashim kerak o'zimni hali men yaxshi cheli telboshlayo o'zizni yaxshi ko'rgan ekansiz yo'q yaxshi ma'noda shunaqa o'zimga motivatsiyam kuchli edi keyin bordim ancha yigit qizlar sekin bunisini eshitib ko'rdim sekin bunisini eshitib ko'rdim bittasini eshitsam buxorocha shevada gapiryapti e bundan o'tib ketaman dedim <laughs> bunisini eshitasan namangancha shevada iye dedim keyin mandan oldin haligi studiyaga kirib ketgan yigit o'zingizni tanishtiring deb ustozlarimiz aytishdi o'sha payt assalomu alaykum mani ismim bunaqa manerada toshkent shevasida gapir deda keyin o'shanda ustozlar aytdi siz do'stim bozorda emassiz adabiy tilda gapiring ha mana shunaqa gapirish kerak ekanda de, dedimda de o'zimga bosdim haligi mikrofonni bosdim marhamat o'zingizni tanishtiring assalomu alaykum ismim anvar azimov ismi sharifim anvar azimov shunaqa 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 joyda tug'ilganman hozirgi kunda toshkent davlat san'at institutida tahsil olyapman o'zimga ishonch bilan gapirim yaxshi dedi endi bir radio tinglovchilar bilan so'rashib bering salomlashib bering assalomu alaykum yoshlar radiosi har kuni eshitardim yoshlar kanalini yoshlar radiosi hamma uchun hamma vaqt mikrofonlar qarshisida kamina marazimov azimov yaqinda ikki soat davomida shunaqa gaplar gapirdim yaxshi keyin prezident qarori berishdi o'sha davrda meni eng katta orzularimdan biri edida siyosiy ko'rsatuvlarni o'qib berdimshunaqa birinchi ikkinchi qilib chiroyli qilib o'qib she'r o'qib bering dedi sher o'qib o'qiendi ona tili adabiyot meni joni dilim matematika nol menda aniqfan tal olib ketyapti to'g'risida endi aldash nim keragi bor modomiki bu yerda faqat rost gapirish samimiy gapirish ekan shu yo'sinda ketmoqchiman xullas kalom yaxshi bo'ldi kastingdan deyarli muvaffaqiyatli o'tdim telefon raqamingizni beri o'sha paytlar telefon yo'q singlim qo'shnimiznikini berdim kvartirada turardik endi ijarada turardik bu payt bolalikda endi yani bir oy kutyapman qo'ng'iroq bo'lmaydi ikki oy kutyapman qo'ng'iroq bo'lmaydi nima qilsam ekan borsam yokii uchinchi oy qo'shnimiz aytdi ey to'rt e. ikki oydan beri seni yani, yo'qlayapti kimdir so'rayapti seni yani, qanaqadir radiodan deydi tushunmayman deydi anvar anvar deydi rus ayol aytyaptia здесь не живет anvar deb gapirdimi oxiri qo'shningiz bo'lsa kerak deb debyti keyin oxiri olib qo'ng'iroq yani, qilsam e sizni kutyapmizu qayerdasiz deb chaqirishdi bordim olti oy u payt bizga studiyani ham ko'rsatishmasdi man qarang nima sirli bo'lsa shu qiziq bo'lar ekanda yo'g'e bilasizmi hozir mana hozirgi yoshlarga qanaqa imkoniyat bor hozir kel mikrofon qarshisiga o'tir kamerani qarshisiga o'tirib bizda unaqa bo'lmasdi bizda harflardan boshlagan shuni alohida aytib o'ting hozir endi yetishib chiqayotgan jurnalistlar bilsin albatta alfavitdan boshlaganmiz biz nechta harf bor nechta unlik bor nechta undosh bu harfni nima deydi ta'sirchanligi qanaqa bu harf qanaqa o'qilishi kerak bilasizmi shunaqa boshlaganmiz man aytardim e bu birinchi sinf darslikni o'tyapmizku desam yo'q hammasi kerak ekan singlim qarang <im> hammasi misol uchun san'at degan so'za <im> san'at deb o'qib ketsak ustozlarimiz urardi kerak bo'lsada e, nimaga turibdi mana bu deb demak <im> har bir harfni o'zini o'rni bor san'at deyish kerak o'zbek tilini go'zalligi jozibasi uni to'g'ri talaffuz qilishda to'g'ri o'qilishida uni ta'sirchanligi siz harflarga alohida yondashuv bilan qaragan alohida urg'u berish albatta <laughs> so'z qudrat deydiyu bir xil aytadi voy bu juda katta gap to'ppa to'g'ri katta gap so'z haqiqatdan ham qudrat bitta so'z bilan siz uni nima deydi insonni ko'ngliga kirib borishingiz yoki aksincha shunaqa holatlar bo'ladida keyin sekin astalik bilan olti oy o'qidik g'azal o'qish ikki oy davomida aruzga tushirib o'qishni nima deydi o'rgangansiz o'rganganman işte. allohga shukur men hech qachon o'sha narsalarga yo'q si yo'q ikki soatlab bitta so'zni bitta so'zni ikki soatlab mana shuni deyishardi ustozlar aytadi bitta so'z o'zi o'n besh xil ohangda o'qib ber misol uchun ismingiz anora o'n besh xil o'qib berishingiz kerakda shuni intonatsiya bilan urg'u berib anora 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 mana shunaqa demoqchi bo'lganim agar siz shu kasbda yaxshisi bo'lmoqchimisiz eng zo'ri bo'lmoqchimisiz o'sha kasbni sir asrori degani haligi ipidan ignasigacha erinmay o'qishingiz o'rganishingiz kerak ekan bir xillar mana ko'p o'zimizni men uzoqqa bormayman birov tanqid qilmoqchi emasman hozirgi yoshlar deb gapirmay o'zimni jiyanlarim yonimdagi atrofimdagi hmm. yigit qizlar haqida gapiray bitta ishni boshidan tutadi uni qiyinchiligiga chidolmaydida keyingi ishga o'tadi ha bu meniki emas ekan deydi yo' bilmaydiki mana shunga butun diqqat e'tiborini o'sha nuqtai nazarini borlig'ini berib shu narsa yondoshsa qiyinchiligini a maza qilib tatib o'zida his qilib undan keyin nima deydi o'sha qiyinchiliklarni yengib oxirida shunaqa rohat borligi haqida o'ylamasdan boshqa sohaga o'tadida hmm. menimcha har bir soha sadoqatni mehnatni borlig'ingizni talab qiladi shundagina bo'lasiz shundagina o'sha jarayonga kirishib olib keta olasiz hamda kasbingini yaxshi ko'rasiz albatta, albatta. fikrlarim juda ko'p ko'p gapirib qo'ymaysiz yo'q yo'q zo'r gapiryapsiz ko' intervyu berishni yoqtirmayman mana zo'r gapirar ekansiz anvar aka siz ham odamni ichiga kirib borar ekansiz shunaqa bo'lishi kerak anvar aka qarang mana baribir qandaydir davrda jurnalistika bo'yicha qiyinchilik bo'lishi mumkin qaysidir o'sha paytlarda qaysidir so'zini noto'g'ri aytish orqali ma'lum paytda efirdan chetlatish bo'lardi sizda bo'lganmi bo'lgan radiodao uchun o'yini olib borayotgan paytim endi yo gapirishingiz kerak yoki o'zbekcha gapirishingiz kerak eng yomoni shu пряmoy olb boraia ha jonli efir jonli efir bo'lishi mumkin tabiiy o'yinda haligi nima deydi zavqlanib o o'sha tomosha tinglovchini his hayajoni bilan qo'shilib ketib zato deb uborganmanda zato keyin okay, si shunda bir hafta efirdan chetlatilganman yoki boshqa bunaqa ko'p bo'lgan lekin tushkunlikka tushib men doim aytardim o'zimga o'zim hali hammasi zo'r bo'ladi bundan battar bo'lishi mumkin ediyu anvar deyman to'g'ri to'g'ri hammasi zo'r bo'ladi eng qiyin paytlarimda ham hali zo'r bo'ladi xudo xohlasa menga xudo kuch beradi o'zi to'g'ri yo'l yo'riq ko'rsatadi hammasi ko'ngildagidek men so'raganimdan ham ziyodalarni beradi alloh deb alloh mehribon deb men har doim ko'nglimda shu fikr bilan yuraman to'g'risi biror bir tadbirga yoki biror bir ko'rsatuvga yoki biror bir kutgan narsamga erisha olmasam demak meni oldimda hali bundan ham zo'ri bor ekan alloh menga buni ravo ko'rmadi bundan yaxshirog'i bor ekan demak aytasizda birinchi eshik yopilsa unga qarab qolish kerak emas keyingi eshiklar ochiladi to'g'ri mana shu tomoni bor anvar aka sizni aynan anvar azimov bo'lib tanilish davringiz qachondan boshlandi va qaysi efirdan o'zi taniqli edim desam bitta narsani aytib o'tish kerak odam bolaligidan shakllanib boradi to'g'rimi sekin astalik bilan bolaligimda o'zbekiston xalq o'qituvchisi sherdanova xabarnison ubaydullayevnani qo'llarida tahsil olganman ona tili yani mm. yani, mm. ma va adabiyot fanida yonlarida o'tirardim o'sha paytda har bir sinfdoshimizga ya'ni o'quvchiga individual o'ziga yondoshib azimov anvar dema hech qachon o'zingni anvar azimov odam bolaligidan shaxs sifatida o'zini shakllantirib borishi tarbiyalashi lozim degan bir nima deydi maqsad bilan gapirardilar va har bir inson o'zini hech qachon misol uchun palonchi va palonchi demasdida de. falonchi palonchieva deb o'ziga murojaat qiladi sekin asalik bilan odam o'zini mədə nima deydi meni shakllanib menidagi kutishi nima deydi yuksalib boraverardid keyin radioga ishga kirdik mana sekin asaliki ikki yil yoshlar radiosida hmm. yana undan so'ng ikki ming oltinchi yildan boshlab o'zbekiston radio kanalida birinchi kanalda ish faoliyatimni boshlaganman keyin parallel ravishda assalom o'zbekiston hmm. tonggi ko'ngil ochar dasturida ham ish faoliyatimni boshlaganman meni eng katta omadim mani misol uchun man o'zim ko'p o'ylaymanda rahmatli otamni bitta gapi bor edi man ko'p internetda ijtimoiy tarmoqlarda shuni post sifatida joylayman efirda ham ko'p ha. o'zing yaxshi olam yaxshi Um, dadam aytadilarki o'zing yaxshi bo'lgin birinchi birovni o'zgartirishdan avval o'zing yaxshi bo'lgin to'g'ri birov ham senga qarab nima um, deydi to'g'rilanadi sozlanadi derdilarda o'zing yaxshi bo'lishing kerak deb ko'ngil toza bo'lishi kerak dedilar yurak toza bo'lishi kerak deb rost aytardilarda shuning uchun man hayot yo'limda faqat yaxshi insonlarga nima deydi to'qnashib kelganman ro'baraa kelganman va yaxshi ustozlarni ta'limini olganmanda chunki o'zingiz ham yaxshisizda ko'p postlaringizni o'qidim instagramda sen yaxshisan olam yaxshi doim yaxshilik haqida postlar qoldirar ekansizida auditoriyangizga hamda yaxshilikni ravo ko'rar kansi lekin e, suratlarda tasvirlarda ko'pchilikdan so'radimda siz haqigizda ana o'zini katta oladigan <laughs> bolaga o'xshaydi u bu deyishadi lekin aslida mana studiyada kelganinizda ko'ryapman juda ko'ngli ochiq odam ekansiz shunaqa siz haqigizda fikrlayotganlarga gapingiz hech narsa demayman aslida unaqa emasman yo'q endi surat aldamchi bo'ladi birinchi taassurot man ularga ham rahmat deyman e'tiboriga tushgan ekanman man hech kim nima deydi yomonlash niyatida emasman har kimni o'zini muayyan fikri bor nuqtai nazari bor siz yuz foiz kim uchundir yaxshi yuz foiz bo'lolmasligingiz mumkin yoki yuz foiz yomon ham emassizda hamma insonni o'ziga xos bir nima deydi yaxshi tomonlari ham bor ozgina qusurlari shunaqa xato kamchiliklari bor hech kim unaqa emas shuning uchun man lekin shunaqa yaxshi e, bir narsani yaxshi ko'ramanda misol uchun ming yomon degan odamingizda ham yaxshi sifatlar borda <laughs> nimaga endi uni ko'rmaymiz o'shani ko'raylik a hmm. o'shanda e, bizni olamga bo'lgan qarashimiz o'zgaradi ko'pincha odamlarga nisbatan bunaqa fikrlaymiz e, bilmaymizki odamlar bilan birga bizni fikrimiz dunyoga ham olamga ham nisbatan aytilayotganini his qilmaymiz shuning uchun men olamni odamlarni ham yaxshi deb qabul qilaman har qanday odamda svetoforda turamanmi ko'cha kuydami hmm. menga qarab turgan odamga bu'qrayib man ham qarab turmayman lekin assalomu alaykumbupul munosabatda bo'lgan odamgachi unga ham mayli yaxshi munosabatda ha bo'laveraman misol uchun qarab turibdida assalomu alaykum deb qo'ydim valaykum assalom o'tib ketdim bo'ldi men ollohni oldida qarzimni ado etdim xolo salom berdim mendan nima rosa pul talab qilindimi yo bir asab ketdimi hech i̇şte, narsa assalomu alaykum dedim mayli ertaga shu odam televizorda ko'rganda menga salom ber deb qo'ysin o'zi uchun o'zi uchun noto'g'ri ish qilganini o'zi bilsin misol uchun mendan kichkina bolalarga ham qizlarga ham hozirgacha ishxonada mana kirib boraman o'sha hol deymiz koridorda assalomu alaykum deb kirib boraman katta kichikka birdek salom beradigan boshlovchilardan biri bu anvar aka azimov hmm. garchi kim yomonlik qilsa ham o'sha yomonlikka yaxshilik yo'li bilan javob qaytarar ekan ekansiz o man orqaga tashlab qo'yaman alloh borku deyman har birga har bir insonni o'zini garchi tuhmat qilsalar am qilsa hame mayli nima endi u tuhmat qilib bo'ldida uni nima xudo shunaqa kechirimli zot biz endi kechirmasak to'g'ri kelmaydi bandasiga to'g'ri ki kelmaydi albatta shuning uchun mayli deyman qachondir e, lekin shunaqa holatlar bo'lgan yillab salom berganman salomga haligam olmagan evet. bir tiyinga ilmagan endi katta bir birga ishlagan bir xodimimiz kimligini aytmayman faqat salom beraveradi assalomu alaykum assalomu alaykum assalomu alaykum shunaqa qarab yoqtirmasdida lekin ular <gülüşmeler> mani bilmagan ularni xarakteri <gülüşmeler> shunaqa bo'lganda bilmasdida kulib turib salom beraverardim keyin yillar o''tdi ancha ishladik bi bir tug'ilgan kunimda ishxonada bizda tabriklash odati bor hamma yig'ilib olib o'sha paytda aytdi o'zlari qarangda endi man shu yigit nechi yildan beri manga salom berardi nechi yildan beri yaxshi gapiradi opa opa unaqa bunaqa deydi lekin men hech qachon shu yigitga o'zini o'sha samimiy munosabatchalik munosabat qilmagan ekanman o'ylab qarasam va shu yigit mani o'zgartirdi rahmat ming rahmat deb onam qatori bir ayol menga shunday o'sha davradai mana agar shu hamkasblarim bor tirik hammalari o'zlari guvoh bo'lishdi men aytdimki menda nima ketdi dedim odam savol berishi kerakda sen salom bersa nima bo'ldi bermasam nima bo'ldi nimaga men odamlarda yaxshi taassurot uyg'otish o'rniga yomon taassurot e o'zicha ekan deb ketadi mundoq bo'lishni nima yomon tomoni bor qarang men bilgan buyuk buyuk insonlar ulug' ulug' insonlar hammasi qo'li ko'ksida to'g'risi kamtarin deb choynagan piyolaga ta'zim qiladida to'ppa to'g'ri shuning uchun kibr bizga emas zarracha kibri bor inson bilasizmi qayerga kiritilmaydi jannatga ha yashang shu narsaga şey. amal qilsak menimcha yomon bo'lmaydi lekin haligi kibrli deb o'ylab manman degan odamlarga hayron qolaman menda yo'q narsada u men tabiatdan unaqa emasman balki ko'rishmay shunaqa deyishar balki mayli endi biz ularni nima deydi o'zgartirishga harakat qilmaymiz shunchaki ularga oq yo'l tilaymiz ularga omad tilaymiz hayotni bir katta qonuni bor ekanda siz kimgadir talpinib intilib harakat qilib shunday bo'lish uchun yuguryapsizda orqasidan uni lekin sizni ortingizda ham sizdek bo'lmoqchi bu bo'lganlar bor bilasizmi shunday bo'lay deb siz qarang hamma birdan haligi o'tkir hoshimovni daftar hoshiyasidagi bitklardami <coughs> uh, esimda shunaqa gap bor edi hamma birdaniga baxtli bo'l olmaydi hamma birdan hamma narsaga erishib bo'lmaydida shuning uchun sabr qilsak haligi allohni aytganlariga bo'ysunsak amal qilsak kam bo'lmaymiz deb o'ylayman va kam bo'lmayapmizu o'ziz bilgan haqiqatingiz nima anvar aka o'zim bilgan haqiqat endi men bilgan haqiqatlar aslida nima deydi juda kam dunyo haqiqatga qurilganku o'zibu qattiq ishonasizmi yuz foiz yo'q nima uchun faqat ollohga ishonaman do'stga ham dushmaningga ham ota ona ular g'animat aka uka o'zi bilan o'zi sog' salomat yurishsa shu farzandlari bilan o'zi bilan o'zi bo'lib qolsa bu yaxshi deyman lekin faqat ollohga ishonaman do'stdan zarba yeganmisiz hech yo jo zarba zarba deganda qanaqa u itarib tashlaganni tushunmau endi baribir orqangizdan ish qilgan bo'lishi mumkin yo'q yo'q unaqa bo'lgan bo'lgan juda ko'p tabiiy holat juda ko'p bo'lgan juda ko'p bo'lgan shunda ham qanaqa javob qaytarasiz ki yaxshi ha sizi o'rtog'ingiz edia do'stigiz edia deydi ha hozir gaplashib turasizlarmi y ichimdan o'tganimni o'zim bilaman keyin ha bir bir gaplashib turamiz o'zi yolg'on gapirayotgan bo'laman umuman bilan nima deydi ko'rish ancha bo'lgan o'sha do'stlar aloqalarimiz bitta ko'radi ko'rishsin mayli mazza qilaman ayting shularga gapingizni ayting man o'sha paytda sanlarni anaqa qilmaganman yomonlamaganmanshunda ham orqamdan anaqa qilgan bo'lsang ham man nimani yomon ko'raman anola bilasizmi mana insondan foydalanishni yomon ko'raman mana misol uchun bitta do'stim bilan shunaqa holat bo'lgan do'stim yaqin insonim juda o'zimga yaqin olibuborgan ekanman deymanda misol uchun har kuni birga ovqatlanardik birga kutib olardim juda nima desam ekan ertaga yerda odamga erkakka tobutkash kerak deb tushunamanda men to'g'risi endi bu joyi efir ketadimi yoki yo'qmi bilmayman otam rahmatli aytardilarki pulemas do'st orttirishga <laughs> tanish bilish orttirishga intilgin qayerga borsang ham seni tanib qolishsa do'stimizku deyishsa bundan ortiq baxt yo'q <laughs> bu haqiqatdan ham ulug' ne'mat do'stlik deb shu fikrga amal qilib yurardimda keyin bunga tanishtirardim misol uchun mana bu do'stim bo'ladi men bilan u odam mendan mavqei ham martabasi ham puli ham hammasi teparoq odam bo'lardida keyin u do'stim u bilan bo'lib ketardida ishini bitirish uchun man qolib ketardim oxirgi paytlarm shunaqa <laughs> bo'ldida keyin man qiziq qizigqe dunyo dedim qiziq dedim yana qiziqni aytaymi u do'stim bu bilan tanishib ishini bitirdi boshqa narsa bo'ldi xullas besh yil o'tgandan keyin uni oldida ham yo'qda shu do'stim eh meni vafodor sodiq sadoqatli do'stim deb qo'ydim qarasam yo'q o'zidan o'zi haligi испareniya deydiyu ruslarda parlanib ketadida lekin omad tilayman agar yoningizda turadigan do'stlar yonimda turadigan do'stlarim bor og'iringda ham nima deydi de, o'ligingda ham tirigingda ham yonimda turadigan bolaligimdan birga o'sgan do'stim bor avval alloh do'st bo'lar ekanda ota ona aka uka hmm. do'st bo'lar ekan lekin yonimda turadigan do'stlarim juda ko'p yorchi yor Yo'q, ham albatta Yo'q, ikkinchi mavzuga o'tamiz keyin Do'stlar, <laughs> sanab ketay do'stlar, sanab ketay. bolaligimdan bog'chada maktabda litseyda keyin institut davrida boshqa institutda o'qigan Men <laughs> boshqa institutda lekin bitta uyda e, aka katta bo'lganmiz urushib talashib hatto kiyimlarimiz ham bir xil o'sha denovdan birga katta bo'lganmiz qo'shni bo'lganmiz oilaviy yaqinmiz shahboz meni yani eng yaqin do'stim hozir amerikada yashayapti uchta farzandi bor kelinimiz qo'sha qarisin e, do'stlarim juda ko'p toshkentga kelib toshkentdan topgan do'stim birga ijodni boshlagan ikki ming to'rtinchi yildan beri hozir bizni telekanalimiz bosh muharriri dilshod fayz yo'g'imda ham hmm. borimdaham qo'llab quvvatlaydigan o'sha birinchi kanaldan ishdan ketgan paytim ham u paytlar nt kanali bo'lar ha nttda ishlagansiz chaqirib mana uka hali shu yerda ishlab zo'r bo'lib ketasan dedilar hatto o'zlari chiqadigan ko'rsatuvni ham anvar chiqsin deb shundoq manga anaqa qilganlarda bunaqa sohangdan bitta sohadan bunaqa do'st topish qiyin anora qiyomatli do'stingiz ekan shunaqa oilaviy bordi keldimiz qarang biz nima niyat qilardik niyatimizni olloh beryaptida aka derdim uka derdilar uch yosh farqimiz bor lekin ba'zida dilshod derdimda keyin birga aka uka bo'lganimiz uchun sansirab ham sizlashib aytardik xudo xohlasa uylansang shu ayoling ham meni ayolim bilan shunaqa dugona opa singil ketsa oilaviy bordi keldimiz bo'lsa deb allohdan so'rardik mana xudo berdi bordi keldimiz bor bola chaqa hamma oilaviy bordi keldi ayolim barno opa chaqiryaptilar yoki bunaqa shunaqa bir fikrlarni eshitib ey xudo biz niyat qilgundiku shu narsani aka deymanda men tanqidchi meni so'kadiganim meni urishadiganim ana shu akam dilshod fayz bo'ladi ularga ham rahmat deyman bunaqa do'stlarim juda ko'p kimdir sanamagan kimdir aytmagan bo'lsa man uzr so'rayman juda ko'p do'stlarim ukalarim bor jigarlarim bor aka ukalarim akbar akman degan akalarim bor bizni uyda hamma harf bilan aalf endi yor mavzusiga qaytsak yor mavzusi bu juda nozik mavzu uylanganman nechinchi yil to'yingiz bo'ldi shov shuv shovshuvke ikki ming o'n sakkizni oiri ikki ming on to'qqiz boshi edi ikki ming o'n to'qqizdan boshi a shov bo'lib ketdi shoshuv ketdi a endi sovshuv bo'lgan yo'q yo'q end shovshuv bo'lishini ham orzu qilmaganman hech qachon nima demoqchiman sizni savolingizdin oldin bitta narsani aytmoqchiman uchinchi dekabr kuni a men siz mani nima savol bermoqchi bo'lganimni bildiniz bilyapman bilyapman qarang ikki ming o'n sakkizinchi yil sentyabr oyida yakkasaroy restoranda xizmat qilayotganedim to'yni belgilash kerak edi endi mayli endi haligi hamma odam cho'ntagiga qarab to'y qiladiku sekin shu paytgacha qancha pul yig'ib olaman qanaqa qilaman hammasini o'zim qilishim kerakdatoy'ziz qilgansiz ha albatta albatta ota onam pensioner endi nafaqada keyin shundoq ustozimga telefon qildim dildora rusamovaga opa uchinchi dekabringiz bo'shmi dedim Hmm. kim bo'sh u konstitutsiya bayrami arafasida bo'ladiku opam balki band bo'lib qolishi mumkin deganmanda bo'sh desam bo'ldi to'yimni siz aytgan kunga belgilayman deb uchinchi dekabrda belgilaganman dildora opam bilan juda yaqinman oilaviy hmm, hmm, hmm. sirimni ham aytaman opam bilan hazillashib ham turaman eng mana shu hamkasblar ichida hazillashayotgan dildora opam ular ham haddi sig'ib juda yaqinmiza turmush o'rtoqlarim bilan onalar to'ylarga ham birga chiqasizlar <laughs> ha <laughs> birga nima deydi meni opam haqiqiy opamday qabul qilgan jamshid aka bundan oldingi intervyuda rosa dildora opani maqtadilarda dildor opam de, mm. shu maqtov va e'tiroflarga munosib inson xullas mm. to'yim bo'ldi hamma endi shou biznes vakillari borganlar endi instagram facebooklarga qo'yishgan va to'y bo'ldi deb oradan to'qqiz kun o'tgandan keyin otam rahmatli aytuvdilarki men shu yurtni shu elni shu xalqni denovni oshini yeganman anvarjon toshkentda to'y qildik bu yerda ham qilishimiz kerak dedilar bo'ldi otajon dedim siz xursand bo'lsangiz shu mehmonlar baribir kimdir siz bilan faxrlanadida bu narsani tan olish kerak misol man boshim egaman mana shu xalqqa ta'zim qilaman shu o'zbegim nima deydi bizni xalqimiz shunaqa ijodkorni yaxshi ko'radigan xalqda keyin surxondaryoliklarim denovliklarim man denovdaman desam shu xursand bo'lishadi ular ham faxrlanib aytishar ekan yani, kimlargadir san'atkorlar borishganda keyin bo'ldi dedim qayerda shu o'n ikkinchi dekabrda qilaylik dedim ayolimni ham tug'ilgan kuni o'n ikkinchi dekabr edi keyin qarang beshinchi uchinchi dekabr to'yim o'tgan bo'lsa besh olti yetti sakkiz yana uch kunmi to'rt kun to'yga chiqib keldim xizmatlarga borib endi chilla pilla unaqa narsalarni men tushunmayman uncha nima deydi oilani boqish kerak ro'zg'or <laughs> bor oldinda yana to'y o'tkazish kerak to'qqizda denovda ham to'y marosim bo'lib o'tdi rahmat shohjaxon do'stimiz feruzaxon singlimiz borib xizmat qilishdi feruza normatova shohjahon jo'rayev borib besh soat qo'shiq aytdi tong yotar bo'ldi juda chiroyli bo'ldi mingga yaqin odam u yerda ham ishtirok etdi keyin o'shanda qo'yishgan ekanda ijodkorlar rozi tovba qildim bu yigit ikki marta uylandimi deb xhuddi shu savol bermoqchi edim oldindan bildingiz dedimu shu ko'p aytishadi anvar azimovni ikkinchi turmushi bo'lganmi yo'q yo' q yo chunki undan oldin aim o'zimdan o'n yosh kichkina lekin' o'n yosh kichkina nechinchi shunda to'qson anora siz nima deyiz bizni intervyu olish pozitsiyamiz bir xil ekan o mana shu narsani sezdim sekin kichkinadan kelamanda odamni intervyuga chaqirgan insoningizni o'zi muxbirlar shunaqa bizda dars o'tardi o'tarddi korrespondent degan darslar bo'larddi bizda birinchi keladigan odamni yaxshi ko'rgan mavzusidan boshlash kerakda mani yaxshi ko'rgan mavzuim bolalik ota onam ancha o'rgandiksiz shu ma'noda aytmoqchiman yaxshi bu pozitsiyangiz menga yoqdi rahmat anvar aka asosiy maqsadga o'tamiz endi endi man surat tarqaldida gul ko'tarib o'tirgan bir qizni siz bilan <laughs> birgalikda endi bilasiz <laughs> shou biznesda shunaqa narsalar bo'ladi shu uchunmi balki ikkinchi turmushi deb gap tarqatib yuborishdimi aslida unday emasligini kuza sizni kuzatuvchilarga ham aytsangiz qanaqa bo'lgan o'zi yo'q yo'q man gul ko'tarib yurgan qiz haqida men bilmayman ha? instagramda bir aylanuvdida o'sha paytlarda siz ntt ishlab yurgan paytlaringizda yo'q e bilmadim endibalkim bilasizu shunaqa narsalar bor rasmini qo'yib yurihadi birga qilib endi yani, ja rasmini qo'yadigan darajalik odam emasmiz endi mashhur emasman yani, yani, to'ti yusupova rahmatli onaxonni uyiga borib intervyu olayotgan paytim siz mashhur aktrisasiz biz sizni yaxshi ko'ramiz deganimda <laughs> <laughs> o'g'lim kechirasiz man mashhur emasman taniqli mumkin deganlaridan keyin shu mana shu so'zni yoqtirmay qoldim mashhur degan so'zni shuning uchun biz taniqli ham emasmiz oddiy endi bir e, to'rtta odam taniydigan boshlovchiman xolos man nima demoqchiman balki e, manlekin yaxshi ko'ngilda rasmga tushgan bo'lishi şey mumkin ha balki o'zimni o'zimi kim qo'ygan unaqa man o'zimda bordir balki hamkasblar bilan mana hmm. siz yoningizda o'tirib bitta gul ushlab qo'yib yoki gul berayotgan vaqtim suratga olishsada men qo'yib qo'ysam singlim tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin yoki shukrona kuningiz muborak bo'lsin biror bir unvon olsangiz shunaqa bersan bu degani man sizga uylandim degani emasku to'g'ri aslia 'ri nimalar bo'lmaydi endi yigitchilikda endi sevishlar bo'lishi mumkin maktab davrida qolib ketdi biz u a o'smirinlik payti institutda o'qib yurgan paytimiz meni fikri xayolim shu televideniya shu radio bo'lgan faqat kasbga qarab maqsad yo'naltirilgan lekin yigirma bir yoshimda ota shu qizni uyla turmushga berishyotgan <risque> ekan uylantirib qo'y yo'q artistni qizni uylantirmayman deganlar'sha payt hozir <laughs> aytaman qaysidir artistni qizni yaxshi ko'rib qolganmisiz ha b <Club> san'atkorni oilani qizini yaxshi ko'rganman kursdoshlardan bo'lgan endi mayli qarang nasib qilmagan chin taqdirim qiyin ekanda allohga shukur sevishib turmush qildingiz ha nechi yil sevishdii uch yil uch yil a uch yil gaplashdik lekin mana shu yil davomida biror bir kafega borib o'tirmaganmiz qo'lini ushlab unaqa narsalar umuman bo'lmagan faqat biza telefonda gaplashardikvar aka o'qituvchi ingliz tilidan dars beradi boshlang'ich sinf besh oltinchi sinflarga dars beradi kuzatuvchilar anvar akada hech qanaqa ikkinchi turmush bo'lmagan birinchi turmushlarioxirigacha to'g'risi man to'yimda ham bir xillar ayoli bilan suratga tushadiyu to'yga banner shaklida qo'yadi men ularga nisbatan hech narsa demayman lekin man o'zimga ep ko'rmayman unday qilishni men to'yimda ham unaqa orzu havasli yo'q qanaqa orzu havas shu bilanmi nima bo'ldi ho'p shuni qilding shuni man instagramda biron marta ayolimdan tushgan rasmni qo'ydama qo'ymaysizmi odamlar so'raydi qizda ham yigitlar ham so'raydi uylanganmisiz deydi nimaga oilangizni rasmini qo'yasiz qizlarham so'raydimi qizlar hamea qizlar ha niga qo nimaga qo'yishim kerak bu shaxsiy sahifam misol uchun bu yerda faqat ijodiy e yoki bir joyda kontent ko'rsatuvlardan shu ish faoliyatim men o'zi bu instagram facebooklarda ommalashish uchun ham qo'ymayman juda rashkchisiz juda rashkchiman rahmat siz otangizga rahmatsz man ommalashishni yomon ko'raman e'tiborda bo'lishdi man shu anvar azimov bor ekan hali ham shu ijodda ekan degan mazmunda shu ko'rsatuvda chiqayotgan ekan man layk yig'ish просмотр u uchun men bu narsani oldin ham aytib chiqqanmanda agar layke uchun prосмоtr uchun ya'ni o'sha ko'rish darajasi ko'proq bo'lishi uchun men biror bir joylagan bo'lsam bu meni nazarimda yeyish uchun yashashda gap deb tushunaman man yaqinda hayron qoldim bitta namanganga bordim afsonalar vodiysi degan bog' bor ekan park juda chiroyli go'zal rahmat m n namanganliklarga juda mehmondo'st ekan borib oldin ham borganman u safar bordim keyin aylanib yurgan paytimiz bu ukamiz borib foziljon aka ukamiz borib anvar azimov deb haligi fantanida favorasida uch d shaklida yozilib keldida aka hozir qarab turing qarab turing dedi suratga olaylikde keyin o'rtoqlarim videoga ham olishdi o'shani qo'ysam ellik mingtani prosmotr bo'libdida misol uchun aytyapman agar o'zim yaxshi ko'rgan qadrdon boshlovchi yoki do'stlarim bilan qo'yib chiroyli gap yozib kelib qoladiyu ba'zida o'sha ilinay deymanda nima kim uchundir shu yoshlar uchun motivatsiya bo'lsin o'zigizga ishoning hali hammasi oldinda inson hayot umr haqida shular bor layk deydi bir xillar aytadi nega unaqa de bilmasam dedi lekin un nобычный narsalar yoqadid необычный narsalar yoqadi boshqacha demoqchisiz bsqach balki shunday ekan anvoraxon yo'q birinchi turmush va oxirgisi xudo xohlasa xudo xohlasa ilohim baxtli bo'ling iloim biz ham shunga tilakdoshmiz anvar aka hayotingizdagi eng qiyin kun ya'ni eng yomon kun va eng yaxshi kun yaxshi kunlarim juda ko'p undan keyin ham inshaalloh alloh shukurlarni Şükür. beradi inshaoaman eng yomon kun men oldin ham aytganman intervyu bir intervyuda aytgandim shu rahmatli dadam o'tib qolish kuni man kutmagan joyda qarang kutilmaganda bo'lar ekan bu narsa biz farzandlar doim o'ylar ekanmizda e hali dadam yuzga kiradi onam yuzga kiradi deb o'ylar ekanmiz chun ollohni bergan umri qachon tugashi o'ziga ayon bunarsa deb bo'lmaydi ko'proq ko'ngil olishga lekin men shunaqa faxrlanib ayta olaman ota onamni duosini otam ayniqsa duosini duo qilardilarda oldim deb hozir xuddi bir manmanlik bo'lmasin duosini olishga intildim deylik otam doim men bilan faxrlanardilar ko'cha kuyda yursa ham shu o'g'lim bo'ladi ertaga ko'rsatuv efirga ketadi doim so'radilarda syomkadaman tasvirga olish ishlarida diydor shirindami ha bo'ldi bo'ldi kechqurun qo'ng'iroq kimlar chiqdi mana shunaqalar qachon ketadi shunaqa shunaqa desam qo'shnilarimizga ham aytar ekanlarda ertaga diydorchilik bo'ladi albatta ko'r dedi uyga kelgan insonga qo'yib berardilarda otam shunaqa faxrlanib dada uni vaqti yo'qdir qo'yib bermang inson unaqa qilmang inson yo'q ko'rsin zo'r ko'rsatuv bo'lganda deb ertaga ko'ring dedi ha bo'ldi uch kun o'tgandan keyin ko'rdigizmi desa yo'q e qo'ying <laughs> e shunaqa shu otam o'tgan kun men uchun eng nima deydi o'zimni kuchsiz ekanligimni hech narsaga qodir emasligimni va o'sha paytgacha bola bo'lganimni his qilganman otam o'tgan kundan boshlab men qarib qolganman deb ya'ni ulg'ayganman deyman shu ota qo'rg'on ekanda siz uchun bilasizmi endi haligi qadrli narsani qadri qo'ldan ketgach bilinadi deydiyu sekin qadrlayapmizda endi aytgan so'zlari har doim esga tushaveradi rahmatli otam o'zini otasini eslaganda nima buncha otalarimni eslarkanlara dedim hozir shunaqa narsa bosga tushgan boshmiza tushdi alloh rahmat qilgan bo'lsin ustozim ham o'tgan kun juda yam kun bo'lgan bir oyimni bir yarim oy o'tib qoldilar ustoz nasiba maqsudova diydorshi ko'rsatuvni shu ham muallifi ham boshlovchisi xalqimiz yaxshi ko'rgan ustoz suxandonlarimizda diktorlarimizda juda sevimli suxandon va ularni yonida ishladim uch yilmi to'rt yilmi yangi yil syomkasida boshlagan bo'lsak oxirgi syomkamiz ham yangi yil bo'ldi demoqchi bo'lgan xalqimiz juda yaxshi ko'rardiar opa xudo xohlasa sizday yetmish yoshgacha teleekranda chiqsam armonim yo'q da opa man yetmishga qarab keyin o'tib qoldilarda shu yotib qolgan paytlarim yotib qolgan paytlari ham yonlariga borib kitob davda berib ai opa hammasi siz yengasiz qo'llarini ushlab ularniham duolarini olishga harakat men ijodim davomida o'n beshdan ortiq janrlardagi turli janrlardagi ko'rsatuvlar olib hmm, ah, borganman informatsion axborot bugungi kunda ham inформаtsиonный shunaqa uh, shou tok shou janrida ertaga ham o'qib berganman kerak bo'lsa mana bu ertalabki ko'rsatuv kechki har qanday adabiy dramatik ko'rsatuvlar hammasini olib borganman va bundan keyin ham xudo xohlasa men bitta yo'nalishida ketishni xohlamaysiz yo'q yoqtirmayman sahnada ham haligi ko'rsatuvda ham jiddiylikni yoqib olib bir xil xizmatda ham unaqa yoqtirmayman man qayerda qanday gapirish eng muhim ekanligini bilaman xolos demak anvar aka cho'lga cho'lga tushib qolsalar ham suv topib ketadigan odamlar shunaqa bo'lishi kerakda to'g'ri agar sen misol uchun siz jurnalistikada o'qidiniza hmm. o'zini yo'nalishlari bor ya'ni ko'rsatuv olib borishda ham texnika bor qanday qilib siz ona haqida ona <laughs> deb chiqishingiz mumkin onaku misol uchun aytyapmanda togri tabiat haqida gapiryapsiz yoki siyosat haqida siyosatn kulib olib bormaysizu to'g'ri to'g'rimi to'g'rig xuddi shu ma'noda ertalab siz his qilishingiz kerak man anvar azimov ekanligimni unutaman ertalabi ko'rsatuvda hop shu narsa yeyaptimi shu gapni aytish kerakmi aktyorskiy nima deydi artistizm bilan ozgina o'ynash kerakmi shunaqa qilib beraman balki shu ko'rsatuvni shunaqa olib borganim uchun yoqtiradi odamlar ko'rsatuvlarda noqulay vaziyatga tushib qolga paytlaringiz bo'lganmi o'sha paytda qanaqa chiqib ketgansiz sizda lekin chiqib ketish qobiliyati juda kuchli ekan anvar aka unaqa holatlar juda kam bo'lgan lekin bir safar bo'lgan onangiz otangiz yaxshimi deganman oldin ko'rishganman o'tib qolgan bo'lishganda keyin boshqacha keyin yig'lab yuborganda o'sha intervyu beruvchi inson keyin uni nima deydi yupatib chiqib ketganmiz unaqa holatlar juda kam bo'lgan men chunki keladigan odam bilib olaman bittaga bilib olsiz yiz yuz ko'zidan qanaqa savol psixolog ham bo'lishi kerakda jurnalist manga misol uchun har xil savol berishi mumkin lekin men u odamni redaktorimdan yaxshiroq bilamanda to'yda ko'rishaman san'atkor oi unga nima yoqishini bilaman meni redaktorim misol uchun muharrir man bu odamni o'n yil avval taniganmanda diydor shirin orqali uni injiqliklarini bilaman kaprizi bo'ladi har bir ijodkorni ayniqsa yosh ulug'lar u savollarni bermayman yozaveradi misol uchun bering ana savoln man o'xshatib boya sizdek bolalikdan kelib hamma qanaqa boshlanuvdi ustoz deyman mana shunaqa qilib keyin olib boraman shuning uchun unaqa holatlar yuzaga kelishi mumkin bo'lgan tomonlardan uzoqlashamanda noqulay vaziyatga tushib qolih noqulay vaziyat endi har xil vaziyat bo'lishi mumkin lekin shuni yaratmaslikka harakat qilaman anvar aka nima gaplaringiz bor aytishni xohlagan mana bir kun aytaman nimadirda aytaman deb yurgan gaplaringiz bo'lgan o'shani keling bugun ayting bo'lgan bo'lgan anoraxon siz mana misol uchun bolaligingizdan shu jurnalist bo'laman deb ekranga chiqaman deb niyat qilgansiz to'g'rimi xuddi shunaqay har bir inson shunaqa ijodkorlar ham xuddi shunday ekranga chiqsam xalq meni yaxshi ko'rsa hurmat qilsa ertaga yaxshi kuniga chaqirsa degan niyat bilan yashaydida bu to'y haqida o'ylash bu tubanlik deb o'ylayman endi eh, to'y bu bugun bor ertaga yo'q bo'lishi mumkin kecha yo'q edi bugun bo'lishi mumkin shuning uchun to'y uchun ijodga kirish bu fojia hmm. ko'p yigit qizlar shogird deydi yo'q men hali o'zim shogirdman deymanda de. Bar. endi o'zimni ham shogirdlarim bor men ularni endi ommaga shogirdim deb aytolmayman chunki meni ustozlarim ustozlarim hmm. hali shogirdim deb e'tirof etmagan hali hmm. dildor opa misol uchun shu hmm. ma'noda men uyalaman ularni oldida uyalaman hali ularki shu darajaga erishib xalqimiz sevimli diktoriga suhandoniga aylanib shunaqa demadilar meni hali haqqim yo'q ma'naviy haqqim yo'q deb hisoblayman va aytmoqchi bo'lganim manshunaqa ukam singillarim juda ko'p ozgina bilganimni o'rgataman xolos lekin olloh berib ham sinaydi olib ham sinaydida o'sha berayotgan niyatlaringni haligi ijobatini ko'rishlik bu baxt va o'shanda qanday o'zingni tutishing muhimi muhimi o'sha ba'zida shunaqa joylara bo'lamiz xalqni ichiga kirganda o'zini juda kibrli kibrli olishi sahnada ham yo bir ichida savoliga javob bermaslik rasm tushmaslik ma, ma. <laughs> man aytaman kecha shuni orzu qildingku deymanda banda deyman to'g'risida sizga ham yoqmaskan bunaqa holatlar umuman yoqmaydi manyora umuman yoqtirmayman shunaqa kibrga endi berilib ketayotganda to'xta uh, anvar unaqa qilma degan joylaringiz ham bo'lganmi mana qachondir bo'ladiyu masalan sal kibrga berilish bo'lmaganmi umuman bir safar yaqinda bo'ldi shunaqa hodisa mazam yo'q <laughs> davleniyam ko'tarilganda arang turibmanda tushunyapsizmi bitta odam kelyapti anvarbek qo'lingizni olib qo'yay deyapti bobom qatori inson assalomu alaykum dedim yuzimda horg'inlik bilan keyin yonimdagi odamcha aka kuling sizga kulib kelyapti aka kuling deyapti man majburman kulish kerakda rahmat otaxon salomatmisiz lekin jonim og'riyapti shunda ham meni haqqim yo'q c chunki u otaxon nima deydi u yaxshi ko'rganidan kelyaptida yomon to'g'ri to'g'ri ijodkorlarni bilaman siz ham bilasiz shui anu deydi oga bormaydi allohga shukur qayerga borsam kimdir kelib salomlashadi suratghadi duo beradi va tortadigan magniti bo'ladida o'zi balki shunga o'xshash olloh berib turganini hech qachon unaqa nima deydi siyon qilish kerak emas deb hisoblayman men doimo shu xalqimizga men niyat qilaman ko'p meni tengdoshlarim biladi duo qilganimizda ham aytamanki kamida shu yurtga shu xalqqa yetmish yil sakson yil xizmat qilishlik nasib qilsin deb niyat qilaman Bak, bu juda katta gap mani pulimni bersa yaxshi ma'noda aytaman meni rizqim olloh shu xalq orqali beryapti to'rtta non shu xalqni xizmatiga borganim uchun kelyapti yoki mana shu yurtda mana shu sohada ishlaganim uchun qozonim tebranyapti meni taniyapti odamlar dushanbega bordim tojikistonda hmm. ismoil somoniy haligi maydonda aylanib yuribmiz o'zbekistonni telekanallarini ko'radigan muxlislar tanib qolib yugurib kelyapti bilasizmi qana ko'zimdan yosh chiqib ketdi tojikistonda tanishdi yoki moskvaga borganimda o'zimizni o'zbeklar ishlayotganlar yoki aylanishga borganlar tanib qolib katta katta super city cityda shekilli kelib farg'onalik ayollar edi esimda tanib qolishib birga suratg tushib birga ovqatlanib yaqin bo'lib ketganlarimiz bular hammasi meni orzularim edi mani orzularim ushaldi men faqat buni shukronasini qilishim kerak deb hisoblayman agar kibr manmanlik endi xudo boya aytdimku ikki xil sinov bor deb tushunaman ham berib sinaydi ham olib sinaydid olib qo'ygandan xudoni o'zi asrasin unaqa kun bo'lmasin iloim shu sal kibrga manmanlikka ikki marta televizorga <laughs> chiqib ikkita lavha qilgan ikkita ko'rsatuv qilgan odamlarga aytar so'zim faqat qadrlanglar agar sizga haqiqatdan ham bu narsa qimmatga tushgan bo'lsa ya'ni nima deydi qiynalib topgan bo'lsangiz siz bilasiz uni qo'ldan yo'qotmaslikka uni qo'ldan ketib qolmasliga ushlab yani. qolishga harakat il qadrini bilasiz hmm. yani endi oddiy erishsangiz oddiy qarashingiz mumkin deb o'ylayman anvar aka masalan siz hozir mifada ishlaysiz mifada sizdan keyin kelib endi o'rganib ozgina yuzi tanish bo'lib qolgan paytlari oyog'i uzilib qolsa sizga sal muomalasi o'zgarib qolsa bu sizga yoqmasa yoqmasligi tabiiy tabiiy hech tabiiy o'sha paytda jerkib berasizmi yoki do'stona gapirib berasizmi agar yaqinim bo'lsa gapiraman o'zgaribsiz uka deyman unaqa bo'lmang iltimos просто shunchaki aytaman da unaqa bo'lmaydi bugun shunaqa bo'layotganlar ko'p anvar aka afsuski shunaqa shunaqa davr borda lekin eng muhimi eng katta kuch o'sha davrdan qanday chiroyli o'tib ketish deb hisoblaymanda man o'zimizda ham bo'ladi shunqa hola siz aytganingizdek shunda qaraymanda shunchaki miyg'imda kulib yaxshiham deyman menga o'sha bir o'n besh yildan beri televizor emassan deb qo'yaman to'g'risini hmm. aytaman lekin agar oldindan muomalamiz kelishib yaxshi gaplashgan bo'lsak aytaman lekin o'ziga unaqa bo'lmang do'stim kim qayerda lekin o'zingizni hamkasblaringizni orasida sizni kechagi kuningizni biladigan odamlarga siz yulduzni haligi ki, kibr yoqishingiz umum pastkashlik hisoblayman nimaga kecha kelgan vaqtim hali kamera bilan ishlashni bilmasdim hmm. tasvirchimga men hmm. anaqa berib qo'ysam yulduzlik berib qo'yib haligi ruschada звезда bersam uto'g'ri kelmaydi deb hisoblayman agar hozir shunaqa holatda bo'lganlar menimcha uni siz ham men ham davolayolmaymiz uni vaqt davolaydi oxirida xulosa o'zigizni fikrlaringizni ayting nimalarni aytmoqchisiz tomoshabinlarga sizni ko'rganimdan xursandman rahmat chaqirganingizdan taklifingizdan minnatdorman ijodingizga omad tilayman sizni hali yorug' istiqbol kutyapti deb nima deydi orzu qilaman va niyat bildiraman xudo xohlasa har bir inson o'zini kasbidan faxrlanishni o'zini kasbini hurmat qilishni ardoqlashni ustozlarni yo'l yo'rig'idan chiqmasdan ular <laughs> kabi bo'lishlikni orzu <laughs> qilish kerak havas qilish kerak va buni amalda ham o'sha xatti harakatida ish faoliyatida qo'llay bilish kerak deb o'ylayman va meni hozir ustozlarim agar ko'rayotgan bo'lsa ularni barchalariga ta'zim qilaman yaxshi shogirdni eng katta baxti yaxshi ustoz qo'lida ta'lim tarbiya olishida shu ma'noda men baxtli shogirdlardan biriman anvar azimovni ijodi oldin o'tib ketdimi yoki oldindami degan savol bo'ladigan bo'lsa hali hammasi oldinda bizni yangi istiqbol kutyapti yangi kelajak nurtli kunlar shunaqa yashashimiz kerak ertaga farzandlarimiz bizdan bu meni otam padar buzurvorim degan shunaqa faxrlanish bilan nima deydi faxrlana oladigan ishlarni qilishimiz kerak va bu yo'lda hammamizga kuch quvvat bu sohaga endi kirib kelayotganlarga faqat omad sabr matonat talab qiladi shuning uchun ularga men faqatgina shu g'ayrat shijoatni tilab qolaman ustozlarimga esa boshim yerga tekkuncha ta'zim qilaman siz ham surxondaryolik bo'lgansiz sheva bo'lishi tabiiy shunda uh -huh. shevani yo'qotish uchun qanaqa mashqlar yoki qancha vaqt ketgan mana shunday tilingiz ravon bo'lishi uchun keyin yana bir savol uzr uh -huh. uh, jurnalist ikki xil ovoz bo'lishi kerak biri hayotda gapirish uchun ikkinchisi efirda alohida yashang siz sezibsiz shu narsani hayotda kim bilan gaplashsam nima efirda unaqa gaplashmaysiz deydi men hayotda to'liq o'zimni shevamni şey gapiraman hoy <laughs> mana shu tonda gapiraman to'g'risi boru hayotda ham haligi men bilan gaplashayotgan odamga assalomu alaykum xush kelibsiz unaqa gapirolmayman unaqa yasama emasman a unaqa tabiiylikni xohlaydigan tabiiylik xudo meni shunday yaratdimi nimaga men o'zimni o'zgartirishim kerak yo'q shunaqa gapa shevaga keladigan bo'lsak shevada ba'zida gapirish holatlari hammada kuzatiladi bizda ham boshqasida ham kuzatiladi bu narsa ko'proq kitob o'qish o'z ustida ishlash qanday kitob o'qishim kerak deydi kitob o'qish deganda man tilni ravon bo'lishi uchun xizmat qiladigan har qanday matnni tushunaman hmm. misol uchun men avtobusda yurgan paytlarim o'sha bolaligimda radioga endi ishga kirganimda ko'cha kuyda yurib bannerlardagi reklamalarni hmm. oh, ham o'qirdim hamma narsani o'qib ketaveradim har qanday narsa men uchun muhim edi tilimda e, bu yani, haligi o'rnash kerak yangi so'z bo'lmasligi kerak o'qib ketaveradiz ustozlarhim shunaqa deyishgan shuning uchun matn ishlash kerak gazetami nima nima bo'lsa ham til charxlanishi kerak artikulyatsiya u mashqlarni hamma biladi hozir u yong'oq u eski davr hmm, qoidalari qolib ketgan lekin u kerak muhim shu qadar o'qish kerakki og'ziz shunaqa og'rib qolishi kerakda og'rib ketgan o'qian efirda o'ttiz daqiqa kitob o'qiganman efirda jonli efirda radio kitob degan eshittirishimiz bo'lardi o'shanda tinimsiz musiqasi ham yo'q chirt etgan ovoz eshitilardida shunaqadi suv ichamiz sekin o'qiymiz o'qiymiz til og'rib ketadi ruhla aytadiku oldin xalq orasida gap bo'lardi mingta gapirgan odam o'ladi deydiyu yo shunaqa gap boru bilasizmi yo'q eshitmagan ekanman ko'p gapirsan mingta gapirsang o'lasan eskilar gapiradi ko'p gapirmasin deb ha ha menga tegishli gap ekan shu ma'noda aytmoqchi bo'lganim o'qiyverish kerak gapiraverish kerak harakat qilaverish kerak bosha boshida lekin faqat adabiy tilda gapirsangiz sekin sekin bu narsa shakllanib boradi jargon haligi ko'cha tilida gapirmaslikka odatlanish kerak e rahmat studiyamizga xush kelibsiz taklifimizni rad qilmasdan kelganingiz uchun rahmat anvar aka azimov hayotda ham insta olamda ham internetda ham juda samimiy inson ekanlar bu intervyuni albatta ko'rgan bo'lsangiz pushaymon bo'lmaysiz bizni kuzatganingiz uchun rahmat albatta layk va подписаться tashlab qo'yishni aslo unutmang xayr